O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi mutaxassislari mamlakatimizdagi ishbilarmonlik faolligini baholash maqsadida navbatdagi indeksni e'lon qildi. Tahlil natijalariga ko'ra, o'tgan oy, ya'ni aprelda qishloq xo'jaligi sohasidagi ishbilarmonlik muhiti ijobiy deb baholandi. Hozirgi reportajimizda shu mavzuga batafsilroq to'xtalamiz. Tadbirkorlik, taraqqiyot va farovonlik degan aslida. Mamlakatimizdagi ishbilarmonlik muhiti kundan-kunga sezilarli ravishda o'sib bormoqda. Bunga turli omillar sabab. Masalan, sohaga qaratilayotgan davlatning e'tibori, tadbirkorlar uchun yaratilgan imtiyoz, preferensiya va imkoniyatlar ko'lamining kengayishi, mahsulotlar eksport salohiyatining oshishi. Esingizda bo'lsa, iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi mutaxassislarining mart oyidagi ishbilarmonlik muhiti indeksida barcha sohalardagi o'sish surati tahlil etilgan edi. Endi aprel oyidagi natijalarga nazar tashlasak, o'tgan oyda qishloq xo'jaligi sohasida ishbilarmonlik muhiti ijobiy deb baholandi. Tarmoqlar kontekstida qaralsa, ishbilarmonlik muhiti umumiy ko'rsatkichi qishloq xo'jaligida 61 punkt, xizmat ko'rsatishda 55, qurilishda 51 hamda sanoatda 48 punktni tashkil etdi. Ishbilarmonlik muhitining tarmoqlar kesimidagi joriy ko'rsatkichi esa qurilishda va xizmat ko'rsatishda 34, sanoatda 20, qishloq xo'jaligida 43 punktni ko'rsatmoqda. O'z o'rnida biznesni rivojlantirish istiqbollaridagi kutilmalar ko'rsatkichi 78 punktni tashkil etdi. Ya'ni tadbirkorlarning kelgusi 3 oy davomida biznesni rivojlantirish istiqbollari haqidagi umidlari optimistik xarakterga ega. Tadbirkorlarning 81% o'zlarining biznes istiqbollari yaxshilanishiga ishonadi. Markaz ekspertlari ishbilarmonlik muhitini baholash uchun 1000dan ziyod korxonalar o'rtasida ikki yo'nalishda navbatdagi so'rovnomani o'tkazishdi. So'rovnomada qatnashgan respondentlarning 33% o'z biznesining hozirgi holatini yaxshi deb qayd etgan. So'nggi 3 oy ichida biznesining holati qanday o'zgarganligi haqidagi savolga tadbirkorlarning 32% yaxshilandi, 51% o'zgarmadi va 17% yomonlashdi deb javob bergan. 41% korxonalarda tovar va xizmatlarga bo'lgan talab yaxshilangan. Xodimlar soni 23% korxonalarda oshgan. Eng muhimi, tadbirkorlarning 81% o'zlarining biznes istiqbollari yaxshilanishiga ishonadi. 73% korxonalarda tovar va xizmatlarga bo'lgan talab yaxshilanishi, respondentlarning 65% ishchilar soni ko'payishini kutishmoqda. Tadbirkorlarning 30% kelgusi 3 oy ichida tovarlar va xizmatlar narxlarining ko'tarilishini kutishmoqda. Ularning 35% narxlar o'zgarmaydi deb hisoblasa, 6% narxlar pasayadi deb hisoblamoqda. Respondentlarning 25% yaqin kelajakda o'z tovarlari va xizmatlari narxi o'zgarishi qanday bo'lishi to'g'risida aniq fikr mavjud emasligini ta'kidlashdi. Mavjud vaziyat va istiqboldagi kutilmalar o'rtasidagi bog'liqlikdan shuni xulosa qilish mumkinki, iqtisodiyotni ijobiy rivojlantirish tendensiyasi keyingi 3 oyda ham davom etadi.